Buxoroda Abu kamga shart achchup yozib kulib yeb berishingiz kerak, aka. Mana kichkinasini emas, balkim mana kattasi tushib qolar. Man sani ichki a'zolaringga zarar bermayapman, ukam. Anunda yarim dori yedirding. Endi piyoz. Man bugun eshitmayman. Fu, O, bitta xilling, bitta xilling. Mumkin emas. Chap qo'limmi, o'ng qo'limmi? 10. O'ng qo'limmi? Aka, ketdimi? Big look. Yeysiz mana shuni yoqimli ishtaha, aka. Ketdi. Давай, ha, chaynab. Yo, kulib, kulib, aka, kulib, o'yinni sharti bor. To'liqroq bajaringlar, ha, kulib. Ifloscha kulmang. Chiroyli kul. Dunyo go'zal, do'stlar. Bugun mening kunim. Xalq oldida jahl qilishingizni qarang, uyalmasdan. Voy, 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 voy. O'tsa. O'tsa. Ha! Fu, hidi masjidgacha kelyapti bor, hidi. Fu. Yarim doridan yomon bu. Garmdori achu, bu ham achu, ham sassu. Kecha men tezak qildimmi? Alamimni olaman dedimmi? Oy, ovozlaringdan. Chehrangizni oching. Voy, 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 voy. Yana nima? Shashlik ham olib kelib beraymi piyoz bilan ichga? Buni men ichib, Vo! Lekin shu shamollash shunaqa oladi deb o'ylayapman. Niyatga bog'liq. Niyat hozir sizni qiynash bo'lyapti-yu, qiynalyapsiz, qarang. Voy, shartni bajara olmay shu yerda to'xtatasizmi? Dakansan. Dunyoga keldikmi, biling, ey do'stlar, ikki dushmani bor erkak kishini. Mana bittasi. Yuting, yuting. Qani? Yana qanaqa yutish mumkin? Men faqat mana shudan yuta olaman, boshqadan yuta olmayman. Tezroq yut. Qancha bo'lib ketmaydi-yu. Voy, qancha bor hali? Voy! Mani ko'nglim aylanayapti bor. Ichingizdagi gijjalarni прогиб otyapsiz, aka. Ming la'nat bu shartga. Voy, voy. Voy onalarini. Voy, nima man unaqa maza qilyapman. Voy, voy, voy. Hop! Biz bugun Navoiyga yo'lga chiqamiz. Shartni жёсткий larini yozinglar, iltimos. Ozodga beramiz. Ich-ichimdan o'tib ketyapti hozir. Ay! Men unaqa qilmaganman yutqizganimda yoki yutganimda. Men chiroyli Men akamanman, men akaman. Men akaman sanga. Yutqizganingiz alam qilmasin.